Assalomu alaykum. Andijon telefon kanalini kuzatadigan obunachilar, men sizlarni usta Shahzodbek. Mana, Xudo xohlasa, navbatdagi ishimizni Andijon viloyati Shahrixon tumanida o'z nihoyasiga yetkazmoqdamiz. Sizlarga hozir to'liq обзор ini qilib taqdim etamiz. Qadrdonlar, mana, Xudo xohlasa, bu ishimizni yakunlamoqdamiz. Bu ishimiz darvozaxonasi, ko'cha шапка, keyin ichkari шапка lar bo'ldi. Hozir sizlarga to'liq обзор qilib beramiz. Qadrdonlar, bu darvozaxonamiz chekkalari pianino fasonda bo'ldi. O'rtasiga har doimgi trenddagi kosmosimizdan qo'yib berdik. Bu kosmosimiz отдельно yuradi. Bu tunuka fond ichiga kirmaydi. Bu ham размер iga qarab narxi o'zgaradi. Katta kichigiga qarab, misol, hozirgi kunda standarti 180 ga 180 kosmosimiz 160 dollardan qo'yib ketmoqdamiz. Tunuka fonimizni bo'lsa bir kvadratini 120 000 so'mdan 140 000 so'mgacha qilib bermoqdamiz. Sizdan faqatgina обед bo'ladi, qolgan hamma расход i bizdan bo'ladi. Bu ichkari шапка larimiz, e'tibor bersanglar, шапка larimiz ham pianino fasonda bo'lgan. Darvozaxonamiz ham pianino fasonda bo'lgan. Bir-biriga moslaganmiz. Darvozaxona bilan шапка larni bir-biriga moslaganmiz. Lekin e'tibor beradigan joyimiz, mana derazalar, eshik romlar мокрый bo'lgan. Biz buni derazaga moslab, romlarga moslab, oqqa мокрый fasonda qilganmiz. Bunimiz oq, pianinolari мокрый fasonda bo'lgan. Ko'rib turganlaringdek, o'ta go'zal holatda chiqqan. Mana bu joylarimiz ham bitmoqda. U chekkada mana shu necha joyimiz qoldi ozgina. Xudo xohlasa, u ham bitsa tugaydi. Mana, ko'rib turganlaringdek, yoqsa bittadan layk bosib yuborasizlar. Hozir ko'cha tomonlarini ham обзор ini qilib beraman. Ko'cha tomonimiz шапка si kichkinaroq chiqqan. Bu yoqqa pianino fasonda qilmadik, ko'cha tomonga kichkinaligi uchun oddiy без pianino qilib qo'ydik. Yo'q. Qadrdonlar, agar sizning ham uyingizda shunaqa go'zal tunuka fon qilmoqchi bo'lsangiz, bizga aloqaga chiqinglar. Xudo xohlasa, go'zal qilib, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Hammaga rahmat.